ota makonim, onajon o'lkam, O'zbekiston, jonim to'shay soyangga. Sendek mehribon yo'q, seningdek ko'rkam, Shanxayni alishmasman bedapoyangga. Bir go'sha suv bo'lsa, bir go'sha qirlar. Qancha yurtda kezdim, qancha taqdirlar, qayga borib borsam suyab boshi tik deb tog'laring ortimdan ergashib yurar. Ko'rdim suluvlarning eng faranglarin, yo xudbinman men, yo bir sodda kasbman men. Shanxayning eng go'zal restoranlarin bitta tandiringga alishmasman men. Na gapki ko'rayin, na til bilayin, ko'zdan uyqu qochdi dildan halovat. Uch kunda sog'insam nima qilayin, chala qolar bo'ldi barcha sayohat. Bildimki baridan ulug'im o'zing, bildimki yaqini shu tuproq menga. Bahorda vahmanda tug'ilgan ko'zing arab ohusidan azizroq menga. Sen bilan o'tgan har kun bayram bazm. Sensiz bir on qolsam vahmim keladi. Seni bilganlarga qilaman ta'zim, seni bilmaslarga rahmim keladi.